Bugun o'zbek san'ati olami og'ir judolikka uchradi. O'zbek xalqining suyukli farzandi, yillar davomida sahnada, kino va seriallarda betakror rollar ijro etib, o'zidan o'chmas iz qoldirgan onaxon aktrisamiz, O'zbekiston xalq artisti Do'ta Aya Yusupova 86 yoshida bu yorug' olamni tark etdi. Xayrlashgani keldim. Ammo bo'linglar, yaxshi gapman gap bo'lar o'tgan bo'lsa, bir-birimizni kechirmaylik. Mahoratli aktrisa Abdullajon filmidagi ona obrazi, ayniqsa Kelinlar qo'zg'alona spektaklidagi sotti obrazi To'ti Aya simosida xotiramizda muhrlandi. Sevimli aktrisamiz hozirgi kunga qadar poytaxtimizdagi O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrida faoliyat yuritib kelayotgan edi. Malchik, edisiz-a? Qo'rqma. Kelaver. Malchik, где твоя мама? А? Маруся, где? Ну а Свир, да? Барнаул, да? Барнаул, да, мэ? Ustoz san'atkor bugun peshin namozi vaqtida oila a'zolari, yaqinlari, hamkasblari tomonidan so'nggi manzilga kuzatildi. Milliy telekanali hamda Millar dasturi marhumaning oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor etadi.